Ruslanbek, avvalo tabriklayman sizni. Shunaqa katta muvaffaqiyatga erishganingiz uchun. Ruslanbek, o'zingiz haqingizda gaplashib olsak, asli qayerdansiz? Andijon viloyati Xonobod shahridan. Xonobod bir haligi chekka joyda, Qirg'izistonga bir qo'shni bo'lgan joyda. Qanaqa qilib endi shunaqa katta sportga aralashib qoldingiz? Endi birinchidan sportga kirib kelgan vaqtimda bu joy juda tinch, osoyishta joyda. Hech qanaqa urush, hech narsa bo'lmagan. То есть граница ochig'ida напряжение yo'q edi. Shahar raspekat qilayotgandi. Shuningdek o'zida ikkita og'ir atletika zali bor edi. Ya'ni ikkita katta akam og'ir atletika bo'lgan. Ha, demak bu oilaviy. Endi avlotdan desam bilmayman, lekin ikkita katta akamni ham atlet bo'lgan. Ruslanbek, bu og'ir atletika bir nima deydi, nomi bilan og'irda bir. Endi nimaga sportni boshqa turmas? Akalaringiz, siz aynan shu turiga bir qiziqqansizlar. Endi 5 yoshli bolaga, 5 yoshli bola bo'lib turib, og'ir atletika zaliga kirib kelgan bo'lsangiz, bilmadim, boshqa turda sevib qolmasangiz kerak. Demak, 5 yoshingizdan boshlagansiz. 5 yoshimda zalga kirib kelganman. Ularni o'rtoqlarini, trenyorkalarini tomosha qilganman. Keyin o'zingiz necha yoshdan boshladingiz? Shug'ullanishni boshlaganim 1999 yil. Necha yoshda bo'lasiz bunda? 8 yosh. 8 yoshimga aniq to'lmagandim hali, lekin 18 yosh. Endi bu Xonobodda o'zidagi sport klubi? Aha, uyim yaqin atrofida bo'lgan. Birinchi trenerim Jafarov Marat Jafarovich bo'lgan, birinchi murabbiyim. 2004 yil olimpiada xalqaro sport kollejiga topshirganman Toshkentdagi. Kollejdagi o'qish jarayonlaridan biri eslang, qanaqa bo'lgan? Biror bir musobaqalarda qatnashganmisiz? Oy, ko'p musobaqalarda qatnashganman. Birinchi Ruslanbek, birinchi katta muvaffaqiyatingiz qaysi musobaqada bo'lgan? 2008 yil Koreyani Jongju shahrida Osiyo chempionatida yoshlar orasida Osiyo chempionatida 3-o'rin olgan. Bu payt hali kollejda o'qirdim. Shundan keyin ma'lumki boshlanib ketgan sizni muvaffaqiyatlaringiz, to'g'rimi? Odatda sportchilarniki shunaqa bo'ladi. 2009 yil Osiyo chempioni, Osiyo Kubogi chempioni bo'lganman. 2010 yil jahon chempionatiga borganman, birinchi marta 10-o'rin olganman. Osiyo o'yinlarida 5-o'rin olgan. 2011 yil Fransiyada dastgoh ko'tarish yo'nalishida 2-o'rin olganman. Mana shu oxirgi muvaffaqiyatingizga to'xtalsakda, qanaqa, o'zingiz kutganmidingiz shu jahon chempioni bo'laman deb? Ha, albatta. Qanaqa bo'lgan endi, bir eslang o'sha damni, o'sha muvaffaqiyatga erishib, o'sha sizni chempion deb e'lon qilingan paytlarini bir nima qiling, eslang, qanaqa bo'ldi, qanaqa hayajon, qanaqa taassurot? Hayajon musobaqadan oldin bo'ladi. Hayajon yo'qoladi. 50-ga chiqayotgan vaqtingizda faqat g'urur bo'ladi. Vataningizni sharafini himoya qilganingizga, o'zingizni himoya qilganingizga, vatandoshlarimni anaqa tutganlarini oqlaganingizga, o'shani hammasi xursandchilik deb taqalsa kerak. Birinchi bo'lib sizni kim tabrikladi shu jahon chempioni bo'lganingizdan keyin? Albatta trenerlarim. Yo'q, endi trenerlaringiz yoningizda edi, endi telefon orqali deymizmi? Uzoqdagilardan. Uzoqdagilardan hali esimda yo'q. Ota-onam birinchidan va bizada hozir chetdan bir specialist chaqirganmiz, ismi Yordam Imanov. Ular tabrikladilar, ular bizar bilan jahon chempionatiga bora olmaydilar, masalan O'zbekistonda qolganlar. Ular tabrikladilar, ota onalar tabrikladilar. Man aniq esimda yo'q kim tabriklagani, chunki masalan muvaffaqiyatdan keyin o'zi ozgina hayajon bosib qoladi baribir. Boshingiz aylanib qoldimi? Ha, boshingiz aylanib qoladi, ikkalasi ishlab qoladi. Haligacha ham aniq anglaganim yo'q, ishon bo'ladi. Nima bo'ldi, jahon chempioni bo'ldimmi, bo'lmadimmi? Hamma aytadi jahon chempioni bo'ldi, lekin o'ringa unaqa bir unday bir hissiyot yo'q-da hali. Ammo anglaganim yo'q. Endi Ruslanbek, aeroportda gullar, muzika bilan kutib olishdimi? Qanaqa bo'ldi kutib olish? Albatta, karnay surnay, to'n kiygizishdi. Bizda ko'p odam bo'ldi. Rahmat, Allohga shukr. Endi Ruslanbek, bu jahon chempioni bo'lgandan keyin Xonobodga o'tdingizmi hali? Yo'q, hali man ishonasiz yo'qmi?
yig'indaman, so'ng yuboraman hozir. Ha. Bugundan yana treniravkani boshlayman. Taxminan 1 soatdan keyin treniravkaga ketaman. Islombek, bu o'sha jahon chempioni bo'lganingizda to'g'ri, butun o'zbekistonliklar xursand bo'ldi, lekin xonobodliklarning xursandchiligi 2 karra ko'proq bo'lgan bo'lsa kerak-da. Endi qachon o'tasiz xonobodga? Endi bilmasam, hozir taxminan 20 kundan keyin prezident kubogi bor Rossiyada, Moskva shahrida. Hozir aniq ma'lum bo'lgani yo'q, boramanmi yoki bormaymanmi, lekin o'shangacha man trenirovka qilaman. 20 kun hali trenirovka qilaman va ish yerga boradiman. Rusamik, endi deylik o'sha og'ir atletikani olaylik. Ko'pchilik shug'ullanadi, murabbiylari yaxshi, boshqa nimaga muvaffaqiyatga erisha olmaydi-yu siz erishdingiz o'sha O'zbekistondagi o'nlab og'ir atletikachilar orasidan? Birinchidan peshona, Alloh taolodan hammasi birinchidan deb o'ylayman. Ikkinchidan shijoat, ishtiyoq ko'proq bo'lsa kerak-da. Yaxshi, yaxshi. Endi Ruslanbek, bu shaxsiy hayotingizga ham ozgina nima qilsak, sevgan qizingiz bormi? Mayli, ismini aytmayu, bormi yo'qmi? Endi chempion bo'ldingiz, oshiqlaringiz ko'p bo'lsa kerak. Ko'p bo'lsa kerak, men ham bilmayman, shularni bilsam men ham bilchim bir oshiq bo'lardim. Endi nima, bu shaxsiy hayot masalasi hali erta bo'lsa kerak, 22 yosh hali ertami, o'ylamadingizmi bu borada? Yo'q, men hali oilaviy hayotni o'ylaganim yo'q. Men uchun hali sport. Faqat sport. Qizlar ko'rinmaydi ko'zga. Yo'q. Menga hozir faqat yutuqlar kerak. O'zimni shaxsiy hayotim chetroqda turadi. Endi jahon chempioni bo'ldingiz. Bu oxirgi marrami yo bundan keyin ham marralar bormi? Keyingi yil yoyinlarda bor. Uzbekistonni jahon chempioni hisoblanadi. Bu to'g'ri Olimpiadaga yo'llanma beradigan jahon chempionati. Keyin Osiyo o'yinlari bor. Ularda o'pishim to'xtash niyat yo'q. Ha, demak keyingi Olimpiadada sizni ko'rish birinchi vazifam. 2016-yilgi oldinga qo'yilgan maqsad, eng katta vazifa. Eng katta vazifa. Eng katta